Tengri taolo oti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun dushanba 1399-yil Javzo oyining 19-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Bek TV yoyillaridan. Mamlakatning Omma sog'liq vazirligi o'tgan bir tuni kunda koronavirus kasalligi oqibatida 12 nafarni jon bergani va bu kasallikka chalingan 575 yangi ma'lumotdan xabar bergan. Bu vazirlikka ko'ra, o'tgan 24 soat davomida 329 nafar ham qayta sog'lanib, shifoxonalardan ruxsat berilgan. Bu raqam bilan umum mamlakat bo'ylab koronavirus kasalligi yoki COVID-19 bois jon berganlar soni 369 va bu kasallikka yuqqanlar soni ham 20917 nafarga yetadi. Javuzjon viloyatida o'tgan yilga ko'ra joriy yilda jinoiy jurnallar soni ozaygan. Polis so'rovchisi Bek TV'ga tushcha o'tgan yilga nisbatan joriy yilda jinoiy jurnallar mezoni ko'rinarli o'zgarilgan. Maqomlarni bayonoti yuzasidan joriy yilda jinoiy jinoyatlar mezoni 40% ozaygan. Mamlakatning turli viloyatlarida ayollar haqqi bo'yicha nihollar tomonidan olg'a olib borilayotgan faollar bilan birgalikda hozir ham jamoaning bu bo'limiga qarshi xushrat mezoni shunaqa turgan. Saripol viloyatining ayollar boshqarmaligini boshlig'iga ko'ra qatl, jabr, tavhin va tahqir ayollarga qarshi xushunatni ayni timsolidir. Herot viloyatida 10 dan ko'proq nafar jinoiy jurnallarga ayblanib, polis tomonidan ushlangan. Ichki ishlar vazirligi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, mazkur viloyatda bajarilgan necha amaliyot natijasida qurol-oqari o'g'irlashga ayblangan 11 nafar ushlangan. Rasmiylarning aytishicha, ushlangan shaxslar oldidan necha mil qurol-aslaha ham polis qo'liga tushgan. Hozir esa tashqi xabarlar. Britaniya davlati maqomlari tomonidan olingan qarorga ko'ra, bu mamlakatga kelgan musofirlar koronavirus kasalligini yoyilishini o'ngini olish uchun 2 hafta karantinda qolishi kerak. Musofirlar bu mamlakatga keladigan payti turish makonlari to'g'risida ma'lumot berishlari zarur. Britaniya bu odamni koronavirus kasalligini ikkinchi mavjiga qarshi kurash uchun olgan. Minneapolis shahri kengashining bir qator a'zolari bu shahrning polis kuchlariga o'zgarish keltirishni aytgan. E'tirozchilar muomayinda qatnashgan bu kengashning 9 uzvi bu xabarni e'lon qilgan. O'tgan 2 hafta davomida Amerikaning turli shaharlari polis tomonidan o'ldirilgan 46 yoshli George Floyd o'limiga qarshi e'tirozlarga guvoh bo'lib kelmoqda. Va Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu otizmga chalingan erkakni polis tomonidan o'ldirilishini fojia deydi. 32 yashar ayot haloq Baytul Muqaddasda bir oliygoh tomon yo'lga chiqqan edi, polis o'qi bilan o'ldirildi. Polis haloq quroldan qo'llanishga shubhali deydi. Shu uchun to'xtash buyrug'iga e'tino qilmasligi uchun o'qga olingan. Aziz va hurmatli ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Uchrashguncha, xayr, omon qoling.